Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Biz Orolxondagi loyihamiz bitib tugadi mana. Bugun yig'ishtirish ishlari. Qum supurish. Xonadon egasi Rahmatullo aka mana. Rahmatullo aka qalay, ustalarni ishi yoqdimi? Voh qo'y. Zo'r. O'zi yaxshimi? Zakasni beraveringlar. Bo'lmasa mana kelib ko'rib ketinglar meni hovlimdan. Qanaqa bo'lib chiqqanini. Rahmatullo aka, qanday topdingiz bizni? Zona oilaviy korxonasini? Telegram orqali topdim-da. Telegram orqali top mana. Ve izlasalarni topasizlar. Topdim men. Top mana. Gap yo'q ama ishiga. Kam bo'lmasin. Hamma narsasi ichida bitkazib berdik. Hamma yo'q ichida. Olib kelib. Hech nimaga ovora bo'lmaysizlar. Olib bermaysizlar, o'zlari olib keladi. Ortig'i bilan olib qoladigan bo'lsalar ham ortig'ini olib qolasizlar. Ha, ishlarimiz yakun topdi. Kuzatib laykni bosinglar. Ha, Oybek usta. Oybek usta ham uyda qilmagan ishlarni qilyapti mana. Pul o'lsin, pul o'lsin deydi. Lekin Rossiyada qilganmiz, ya, bo'ri so'rab ketgan shekilli. Hamma yo'q ichida bola. Sag'ri Rossiya. Mana bola faqat qulog'ida telefon mana. Qalay katta usta? Yaxshi. Charchamadingmi? Bo'lyapti. Qumini supurib, mahkamlab. Keyingi holat. Rombiga ham ajoyib chiqadigan gulda. Kalos, uch kalos qo'yib berdik. Qopqon qilib, ochiladigan qilib. Bu mana devordagi lotokka berdik. Suv tushib ketadi. Xizmatlar bo'lsa aytaverasizlar. Xizmatlarimiz vodiy bo'ylab, Toshkent viloyati, Toshkent shahri bo'ylab xizmatdamiz. Uchatgan assortimenti ko'p. Har turlidan bor.